Boyların uzunluğuna güzelden güzel, danışma sen bilen ezel ezelden. Boyların uzunluğuna güzelden güzel, danışma sen bilen ezel ezelden. Yalan seni şuna veren, benim yok arandan mahrum. Yalan seni şuna veren, benim yok taşlarından mahrum. Tanıştık sen bilen başka deryada. Mahinura, Mahinura. Uzak boydan benden Mahinura. Tanıştık sen bilen Moskova'da. Mahinura, Mahinura. Oynadık benden. Gecede ay ışığında düştüm yarımla kulak başında. Ulduzlu gecede ay ışığında düştüm. Beyaz geceler, beyaz geceler, Siraç oldum güzel beyaz geceler. Mahinura, Mahinura, danıştım senden kaçtım yana. Mahinura, Mahinura, uzak Mahinura, Mahinura, danıştım senden Moskova'da. Mahinura, Mahinura, uzak. Sahna oldiga kel, kutib o'tiribman. Tezlar. Kulgana deganda chiqibsan, kulganadan ha? Degansan. Kulgana ichidan bunday qarasa. Ey rahmat. Ketdi. Hey, hey. Bitta qo'yinglar, operator bir kishi bo'lsin. Biz bularni juda ham orzu qilar edik bunday o'yinni. Biz bu o'yinni faqat telefonda ko'rar edik, televizorda ko'rar edik, chet ellarda eshitar edik. Mana bugungi 3 yil, 2 yil ichida mana shu musobaqamiz O'zbekistonimizda Termizda 2 marta xalqaro turnir o'tkazildi. Muhtaram prezidentimizning tashabbusi bilan, mana shu viloyat rahbarlarining sa'y harakatlari bilan mana shu musobaqamiz O'zbekistonda keng tarmoqlanib boryapti o'rtoqlar. Bundan keyin mana shu qancha-qancha to'ylarimiz, bayramlarimiz, yaxshi kunlarimiz, Navro'zlarimiz mana shu musobaqa bilan boshlanyapti. Buni hammasiga rejissyorlik qilib, Ustoz To'rayev o'zi boshliq qilib, bizga yo'l yo'riq ko'rsatib, mana shu o'yinimizni chiroyli o'tishda bizga maslahatlar O'tiringlar ey. Bundan keyin mana shu Yunus bolaga kirma ey. Qiynaganda katta qilish kerak uni. Hujum hayotini bunga albatta raqiblar to'sqinlik qilishdi. Mana endi kamera. E? Sarlo. Xola qoching ey xola. Xolaga uloq kerak. Olmasa o bormaydi. Ha. Kugdala deganda hech kim chalmadi. Kugdala-da, ha. Deganda. Kugdala chinamda qarsa. Ey rahmat. Ketdi. Hey, hey. Bitta qo'ying, operator bir kishi bo'lsin. Hey dostum ha? Rustam. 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 Rustam, Rustam. Ne Rustam? Yig'ildi nima dedim shuni? Yomon ko'tarib otdi-da. Ha Rustam'da o'zim ha? Rustam emasmi yana? Okile, qara. He, kusuru bilan. Rustam. Abbos, chiqib ketamiz, chiqib. Olib ketamiz. Hey dostum ha? Rustam mı? Rustam. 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 Rustam, Rustam. Rustam, Rustam yig'ildi nima dedim shuni. Ot yomon ko'tarib otdi-da. Ulan ana yürü. Ha Rustam'da o'zimi ha? Rustam emasmi yana? Okile, qara. He, kusuri bilan. Rustam emas. Halol kurashib, kim zo'r bo'lsa g'alaba qozonsin. Finalga to'g'ri kelib qoladi. Tanlama hisob qo'yish. Lekin Sherali jo'ra bo'yi ham uzun-da. Kuch ham bor-da. Obdan. Yoshi ham bor. Yoshi ham. Obdan bu. Ya, yoshi ham. Tezlik bor-da, tezlik, yosh tezlik. Ha, yosh tezlik bor. Nima shu qilig'ini boshladi? Hakamlar diqqat bilan e'tibor bering. Xalq ishongan odam. Lekin kuchi unaqa jinoiy kuchga zo'r ekan. Ha. Bu ham bor. Mehnat qilgan yutsin-da endi, mehnat qilgan bo'ladi. Begu bo'lmagan, yo'q. Betoni. Yo'q, men bo'shamay. Hurmat bilan, bir-birini hurmat bilan. Ha, shunday. Bitta tizilagan yo'q, harakat qilyapti ikkalasi. Hakamlar diqqat bilan qaranglar. Hayır endi. Ko'rsat beryapti. Shuni ikkalasi. Jazo. Ikkalasi bel olishadi. Mana 2 minut kurashganda hech qanday baho qo'llanmaganligi uchun ikkalasi jazo, ikkalasi bellashadi endi. Zaten sug'urab chiqib ketdi. Hakamlar diqqat bilan qaranglar. Katta o'ziga qarab. Давай, ko'tar. Qaranglar diqqat bilan hakamlar. Kimga? Qara. Yashallama. Bermaydi, ha? Qaranglar. Vaziyatdan chiqdi. Ey jimay o'z bilan. O'zi bildik-ku, birdan kallasini uradi. Ey jim o'tiringlar orqadagilar. Maslahat qiladi. Kim tanbeh beradi? Kim? Endi erkin qo'l qo'yib. Ha. Tanbeh. Tanbeh. Tabi kurash. Kurashga salgina